Seni ko'rsam ham yuragim. Nimaga? Bugun omonatini olib qo'ydim deb Allohdan tilab o'tirdim. Yo'q, siqilaverasizmi bu? Allah. O'tirib turaman. Rahmat. Yig'lamenda bular Ha, chiqsa. ashida Ha? Yig'lamenda. o'zi xafa bo'lib o'tirgan ekan. Kirarkanmi yo kirmaydiganmi oqibat? To'g'ri kelib qoldi. Kiradi, kiradi. Bo'pti, kirsinchi. U doktor emas ular. Ha? Doktor qiz emas ular. Nima deyapsiz? Doktor emas ular deyapti. Ha, kim u? Nevaralaringiz. O'zimni qizlarim ular. Qaysi nevaram? Omatoy opa nimalar nima nevara chevaralaringiz. Ha. Oppoq ko'yla oyatlar kiyib kirib keldi. U doktor Yo'q, yo'q yolg'on bu aytyapti. yerda. Doktor Yolg'on aytyapsizlar meni. Va Old- Yo'q, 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 doktor yo'q. Ba kiradi-yu, doktor nima qiladi u yerda o'tirib? Doktor. Ha, endi man. Omad, Ha. mana kirib qo'yinglar. Oq tumoqlarni qizi kiyib keldi. Oq tumoqlar. Doktor qizi. Ha, men keyin bittasi bayaveradi. Maktab formasini kiygan bo'lish kerak o'zi. Ha, Maktab formasini kiygan bo'lish kerak. ha, endi. O'lib olsam qiyin ekan. Qara endi yiqilib mana qilib qizlarim. Men ham yuruvdimmi? Shu qizlarimda yuruvdim. Kecha ham bir qator o'lgan kundan beri qiyshiga sig'mayapman. Ko'chaga olib chiqdim desam, dadang ham yo'q, buvang ham, bitta hammang qiynaladi, kelin bola ikov, quturdim o'g'il hammang. Ha, shunaqa qilib. Undan ko'ra o'lganim tezroq o'lib. Aylanganda chiqasizmi? Sizlar nima deydi bu yerda? Ha. Bizimiz doktorimiz. Maktab forma, maktab formada yurmadinglarmi? Assalomu alaykum. Muzalifa oq ko'ylak. Ashida, shunaqa shaklda tushundim men. O'tirib Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Bozorga ketyapsizlarmi? Bozordan keldik. Keldinglarmi? Ha, Nima olib keldinglar? Maktab forma. Ha? Maktab forma. Ha, boshlayaptimi? Ha. O'tiribsizlarmi? Ha, Sen? Rahmat Tanlaringdan o'zdan. bo'lsin, Tuzukmisiz? umringdan uzoq, rizqlaringdan uzoq bo'lsin, pullaringdan ko'p bo'lsin. Aytasiz. Alloh. Ha, shunaqa dunyo. Sarkon ham yuribdimi? Ha, shu daftar Bo'yalib narsalar. o'tiribsizlarmi? O'tiribdi. Pulni Pulga tepalashib. ko'milib, ha, o'tiribdi. Bekitib qo'ydinglarmi ya? Yo'q, ushlab o'tiribdi. Ha, kelsangiz ursam bo'lar ekan. Tanjaning sog' bo'lsin, managa o'tir. Bo'pti. Ha, shunaqa dunyolar ekan, dunyoni ishlari. O'tiribdi bolalar pullarini sanab o'tiribdi. Ha, Pullarini sanab o'tiribdi deyapman. Kim? Dilmurodjon. Dilmurodjon, mayli, sog' Xursand bo'lsin. bo'lib. Sizlar ham sog' bo'linglar, uchovinglar yaxshi yashanglar. Pul talashmang, nima talashmang, yashab o'tinglar, bolalar, bolalar yashashsin. Qarang. Nima xafa bo'lasiz? Odamlar kasal bo'lib, umr tilab yotibdi. Keling. Ana, Yasmina ham kelyapti. Keling, bu yana oldiga keling. Nima yig'layapsiz deb qo'ying. Yakshanba kuni kelibsizlar, doktor qizlar, ha, nima qiladi? Biz keling. Yasmina, men keling. Kelsin, doktor qizlar meni ham ko'rib qo'ysin. Yo'q deb. Mana qizlarim yuruvdimmi, yurmadimmi deb turibdi. Yo'lim 3 kun. Ha, diqqat olmang, ha. Meni bir yo'lga olib tashlaylar. Ey Alloh. Qo'rg'on quzg'unlar yeb ketsa ham mayli desam hammaga. Choy kelib ketdi bugun. Ilgari kundan beriga shunaqa bo'lib qoldim. Bir yerga olib tashlanglar. Ha, tashlaydi endi. Urib urib o'ltirib yuboringlar, ko'pchilik o'ldirdi. Bugun otam o'tgan kuni, shuning uchun. Shu zerikib qolgan. O'ldirib qo'yishdi iloji bo'lsa. Keling desam qaytib ketdi yo'q deb. Pol artyapti ekanmi? Ha? Ketdi man keling desam yo'q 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 deb. Asalaymi? Ha, shunaqa ekan. O'lib o'ldiman bo'lgan odamlarni ko'rib, o'ylab, Eshikka olib chiqaylikmi? Qo'rqib yotibman. Eshikka olib Meni chiqaylikmi chashmam anavi nimaga ketadi. solib? Osh yeysizmi osh? Eshikka olib chiqaylikmi? Osh boshlarni devorli. Yo'q, endi Osh soladi. yeb ketasan ama. Hali kech payt ketamiz. Ketmaysanmi? Ketamiz hali. Ha, bo'pti. Aha, bir nima qoninglar to'g'ri bolalar. O'nga solib olib chiqaylikmi eshikka? Ko'chaga chiqasizmi, tashqariga chiqasizmi? Tashqariga olib chiqaylikmi? Aravaga Ha. solib. Aravaga solish Ha. kerak. Buvam Aravaga yotadi. solib dadam olib chiqadi-da. Ha, hozir bo'lmaydi, chiqmayman. Ha, bo'lmay almashtirib qo'yma pampersingizni. Almashtirilib, Ha. keyin aravaga Arava o'tirmasa saltirib chiqaymi? qo'l Ha, qo'yar. olib chiqaveradi dadam bilan men ham solaveramiz. Ha, Allah. Shunaqa dunyo. Dadang qani? Uydami? Dadam teshasini o'tkirlagani ketdi. Ha? Teshasini o'tkirlagani ketdi dadam ko'chaga chiqib. Voy. Voy, Sheriklari nimaga urib qo'yibdi teshasini. Bitta odam mayli sayrashib o'tirsa, lekin sanni mana bit diqqat olib ketyapman-da, o'zim O'zingiz qolib qolib. diqqat olasiz. Bular Bu ham eshikka kech chiqing, aravaga solib qo'ysa, Kech payt bo'lsa aylanib, o'tirolmayman ekan aravada ham. ha, beli Ko'zim zorib bosib ketdi. ketdi. Ha, Suvaklar. botib ketadi. Tezda To'shak solish kerak-da unga ham. Dadayman To'shak solib ammangga, o'tkazish kerak. dadayman ammangga ontarib chiqinglar meni deyman. Olib chiqib olib kelmay aravamni olib kelishadi. Mana shu yerda. Biri qo'ltig'imdan, biri putimdan ko'tarishib aravadan. Mana yotqizishlar lekin ketadi lekin duo qilib qolaveraman yo'laga. Nima yo'laysiz endi? Qaysi kuni chiqaman, chiquvdimikin birga ancha qoldi. Ko'chalarni ko'rsam ham diqqat Zerikma, olib. tuzashda. Voy she'rlarda yurib, yuruvdimmi, yurmovdimmi? Yana yuramanmi, yurmaymanmi? Ashona doktorlar bir balo qilib. Buni putim bilan bir yiqilganman. Sen bilan karabasanang ikkovi mana ostona, mana uyda ostonasida belim tushganmi bilmayman, bir balo bo'lgan ekanman. Karabasanang bosh tomonimda, sen oyoq tomonimda, ana shu ostonada yiqilib, ko'karib ketgan hamma yo'q Ha, unda o yoqqa nimaga borganmiz unda ham? Ko'karib, unda bo'lmadi. Lekin qildirganmiz u. Aslida bo'ladi. Ana shunda bo'lgan, unda garmatolingiz yo'q edi. Nima bo'lib, ko'karib, tag'irig'a siyib olib, obto'da o'tirardim siydiga solib. Mayerlarimga shu latada ho'llab, surkab, yaxshi bo'lib qolgan edi shu. Voy, 2 yildan beri doktordan kelganimdan beri qarab qo'ymaysizlarmi deb o'tirib mana shunaqa siydi-fiydiga solsam yaxshi bo'lib qolarmidi Bu oyog'ingiz emasda, mana quymichingizda. 2 yildan beri yotib qolgan edi. Ey, zahrini olar ekan siydiga shu nima ekanda, dori ekan. Ha, bu. Ha. Og'riq bormi? Beshga chiqaman deyapti. Bormi og'riq? Ha, nima deyapti? Osh pishdi deyapman, osh. Ha, menga domla bitamda bersanglar oldiga solib, mirzo milonlarga beraman deyatuvdinglar. Ha, shu oldini solib qo'yinglar, oldiga ilmi borga. Oldini siz yeysiz, keyin u ilmi bor yeydi. Yo'q, men Oldini uyda egasi yeydi. Yosh katta, ha. Uyda egasi yeydi. Birovga ovqat qilsangiz ham oldini o'zizga Ha, solasiz. bu nima? Ravshan xolang aytuvdi. Otang o'lgan kuni, 3 kuni Solixon erga tegaman desangiz, ana bu nimasini Uchini uchini oshini yemaysiz ekan. Yemaysiz ekan. Yemaysiz. Yemaydi ekan. Odil qoriga tegaman desangiz, Uchini oshini yeyaverasiz. Yemaymi? Yeng deb. Yeyaverasiz. Yeyaverasiz. Ana dedi. Hozir qoriga men tegmay yuramanmi dedi. Ana dedi. Qiyin. Mana shunaqa bitta odam bo'lib sayratib o'tirish kerak, hammaga ham nimaman bo'ladi, sirboqman. Telefon ko'rib ne Voy, eshitadi. onasi o'shaga yotib olib charchab bo'lmay qoladi, uxlab qoladi. Kattasi. Voy, bular ham qariyapti ekanda endi. Mana Zaripaxondaqa o'spirin qizmi bo'lsa kirib chiqib non yeysanmi, choy ichasanmi, nima bo'q yeysan deb kirib chiqib turadigan bola bo'lsalar ekan nevarammi. Nevaralar ham kichkina endi, Mohizoda ham yo'q. Ha, u ham ish o'qishda. Bari tinch olaveringlar, tinch olaveringlar, tinch olaveringlar. Ha, Yaxshi. tinchlik kerak. Sanjarlaring narsa bo'lsin, oshinglar bo'lmasa shukur. Sanjarlaring narsa bo'lsin, umringlar uzoq, rizqlaringlar ikkovinglar. Bular bo'lsin, o'shaga qo'ying, menga qo'ymang. Nima? Voy, Nima shakalar osh ekan, osh. Ha, bo'pti. Oy, nima yo'q bu? Nima deb yuboryapti qovurdi qizi. Nima bu? Bosh deb qo'ying. Voy. Voy voy. Voy.